Mana tish buzmagan. Hali tish kerishiga hali ancha bor ekan. O'zi ham qo'zi, bolasi ham qo'zi. O'zi ham qo'zi, bolasi ham qo'zi ekan akalar. Mana qarang. Qulog'idan mana Mana qarang. qaranglar. Quloqlari Jonivor qaranglar. Uchib ham ketadi qo'ymasang. Uchadi. O'sha mahkam ushlab olganmizda, Murodjon. Quloqlari ham uzun ekan. Quloq necha chiqar ekan taxminan? Quloqlar 20 plus. Mana akalar, quloqlari ham. Mana Qirg'iziston berkasi bilan turibdi mana. Yaqinroq oling mana. 0121. Qirg'izistonni berkasida. Mana Garbon olib tashalgan. Garbonos juda chiroyli ekan, birodar. Bunisivari zo'r. Xudo xohlasa qo'yga ishlashlari ham zo'r. Qo'yga ishlashgan. Bo'ylari ham zo'r. Bo'ylari, To'nlari ham zo'r. bo'ylari nima Umi ham deymiz? Zo'r. Bo'ylari. Bo'ylari 90 plus. Bo'ylari 90 plusda. Abrorbek egizchimi bu? Yo'q, bu yakka-yakka. Yakka. Ikkita ona, ikkita bola. Ikkita ona, ikkita bola. Ona bola ishqibozlariga, ona bolalarda noyobidan ekan akalar. Bolalari o'sha ajradi. Ajradi, ha, ajradi. Bolalari ham mana akalar. Onasini mana emib mana ajrab turibdi, o'zlarini ko'rib turibdi. Mana orqasida akalar, mana orqa boshlarini ham bemalol ko'rishlari mumkin. Akko ishqibozlariga hurmatli obunachilar, noyoblardan to'p qo'ydim akalar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib tursanglar, chiroyli qilib sizlarga video obzorni qilib beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Qo'chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz aka ukalar. Akalar, xudo xolasa bugun biz video syomkalarimizni sizlar uchun Namangan viloyati Namangan tumani o'sha arzonchi optimchi deb nom olgan Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Video yoqsa bittadan like tugmachasini bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, akalar, mana shunaqa videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi akalar, xudo xolasa. Akalar, hafta kunimizga bugun chorshanba. Boshlagan kunlaring hammalaringga xayrli, barakotli o'tsin. Число larimiz akalar 10 iyul 2026-yil. Akalar, bugun xudo xolasa akamiz Abrorbek mana shunday qo'ylarni go'zal variantlardan olib kelgan ekanlar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib tursalaring, chiroyli qilib buni yoritib beramiz. Xudo xolasa erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar akalar. Bugun ona bola izlaganlarga ona bola, zotga qo'chqor so'raganlarga qo'chqor, hammasidan arashamparo deysizlarmi, hammasidan mana bunaqa bodom gullardan olib kelibdilar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turishni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Abrorbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Murod, yaxshi kelib oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Xudo xolasa bugungi qo'ylar zo'rlaridan olib kelib qo'ydim. Hammasi zo'r chiqadi bugun, zo'rlardan. Birinchi partiyaga ko'ryapsiz chiroylilarini. Bugun birinchi partiyamizga soni bu yerda akalar 4 dona. 4 dona. Mana bunisi 4 ozgina odamlar qo'rqar ekan, uzoqroq turibdi. Lekin bularni ham sizlarga yoritib beramiz. Xo'p, Abrorbek, xudo xolasa bugun qo'ylarni zo'rlardan chiqarib beraman dedingiz. Xudo xolasa obunachilar, xudo xolasa Laykni bosib tursalar, arzon-arzon qilib chiqarib beraman. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Narxlarni yo'lda qilib, Sizni obunachilar ishi bitadi bugun. Joningiz Qaysi sog'. qo'y so'rasalar hammasidan bitirib beraman. Hammasidan bora. Ha. Bugun xudo xolasa bugun birinchi partiyamizga soni akalar 4 dona. 4 dona ekan. Mana bu yerda yana ikkita urg'ochi, bitta qo'chqor bor ekan, Abrorbek. Bitta qo'chqor, 3 ta urg'ochisi bor. Bitta qo'chqor, uchta urg'och. Mana shu urg'ochini ushlab turibsiz. Bitta ko'rsataylik shuni obunachilarga. Mana Urg'ochini urg'ochini ham qaranglar. danagita. Qayta chiroyli ekan, a? Mana qaranglar obunachilar, orqasiga qaranglar, orqasi ham разрез i ham до конца ekan. Mana bunisi Qo'chqorni qarang, umuman qo'chqor, chiroyli. Qo'chqor nihoyatda zo'r ekan. Qaranglar akalar, стойка siga alohida ahamiyat berasizlar. Mana bular ham urg'ochi. Hammasi urg'ochi. Abrorbek, bular qo'zimi, Abrorbek? Qo'zimi? Hali qo'zi. Hali qo'zi Danak. ekan jonivor. Shalpon quloq ekan, a? Shalpon. Quloq ko'rsatib qo'ydi quloqlarni. Quloqlari ham nihoyatda chiroyli, kelishgan, e'tiboshi ham yaxshi ekan. Boshi ham zo'r. Orqalari ham nihoyatda chiroyli. Hammasi bir-biridan go'zal ekan bu yerda. Asallari, go'zallar. Mana akalar, mana bular ham xudo xolasa orqa boshlari nihoyatda chiroyli. Akalar, to'g'ri tushunasizlar, quyosh bo'lganligi uchun, issiq bo'lganligi uchun qo'ylar boshini sal egib olyapti, lekin akalar, xudo xolasa qo'ylar yaxshi narsa hammasi mana. Xudo xolasa ishqibozlari bugun aloqaga chiqaverasizlar, yo'lda qilib narxlarni ham chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Xo'p, Abrorbek, bu haqida o'zingiz sekin-sekin qisqa-qisqa ma'lumotlar berasiz. Ular xudo xolasa hammasi qo'zi, yeb ichishlari zo'r. Narxlari ham arzon. Bo'y bastlar nima deymiz, Abrorbek? Bo'ybastlar qo'chqorimiz 80 plyusga olishaveradi. Urg'ochilar 75 plyusga olishaveradi. Urg'ochilarda Siz ham boya qattiq bo'lyapti. Narx-navolar сразу aytib o'tamiz, partiyalar ko'p cho'zmaymiz, a? Ha. Partiyalar ko'p. Akalar, xudo xolasa Qo'ylarimiz ham charchab qolyapti sizga qarab. Bular necha oylikka beramiz? Qo'zi deyapsiz Bu bular? 8 oy, 9 oylik atrofida. 8-9 oylik atrofida. 8-9 oylik atrofida mana akalar, xudo xolasa bo'y bastlarni aytdilar. Yebishda muammosi bir hafta, muammosi yo'q. Badani ham hammasi semiz mana. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta sinab olishadi. Akalar, bir hafta bemalol yedirib ichirib ekansizlar. Haqiqatdan mana noyoblardan yetib kelibdi. Abrorbek, bularda ko'p cho'zmaylik, issiq deyapsiz. Buni narxiga o'tamiz, Abrorbek. Qarang, bitta gapirim 6 milliondan berilsin hammasiga. Hammasiga 6 million. 6,5, 62 emas. Tirsiz bitiramiz ishni. Abrorbek, Olsin. telefon qilishadi, qo'ylarni yoqdi, jo'natib yubar hammasini degan odamga Qarang. chiroyli qilib bitta o'tib bering. Telefon qilib, haligi qilmasdan shunday aytib ketaymi videoda? Ha. 100 mingdan xayr qilib berib, 5 million 900 mingdan. Endi beraman, доставка sini ham qilib beraman. Qayerga chiqib berasiz? Toshkentgacha бесплатно, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. O'zbekiston bo'ylab telefon qilaversinlar. Hammasiga xudo xohlasa доставка qilib beraman, kelishilgan holatda. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, bugun aloqada bo'laverasizlar. Xudo xohlasa kimga qiziq bo'lsa, shoshilib aloqa qilib turasiz. Danaklari lekin. Qo'ylarda haqiqiy zo'rlarda, akalar. Yuqorida qarang, yuqorida. Haqiqiy zo'rlarda, akalar. Akalar, mana стойка larga alohida ahamiyat berasiz. Lekin qo'ylar hammasi zo'r narsa. Tavsiya qilaman, akalar, qo'y qo'yib olaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilamiz, xudo xohlasa. Haqiqiy zo'rlarda mana, akalar. Yuqorida qarang. Ikkasidan. Mana zo'rdan. Bo'z, quloq mana. Qo'chqor qilib olaman deganlar uchun mana. Tushlari, oyoqlari mana juda chiroyli. Hamma yoq. Tishi mana hali qo'zi, danak. Tishlari hali oy Marjon. yurmagan. Bo'ldi. Abror, xudo xohlasa telefon qilishadi. Hammasi odamga yana ozmas o'tib berasiz. O'zi qarang, o'zi o'tib berdimi? Yana ozmas bizni. Bo'ldi. Bizni kanalga chiqishadi, xudo xohlasa. Xohlasa. Layk bosib qo'ygan odamga yana chiroyli o'tib beradi ekan. Danak, danaklar, mana. Hammasi bir-biridan chiroyli. Akalar, bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi partiyaga o'tiramizmi? Keyingi partiya o'taveramiz. Bo'ldi. Akalar, biz endi keyingi partiya, akalar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Akalar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga mana bunaqa noyoblardan ekan, urg'ochilarda haqiqiy go'zallaridan, akalar. Egasilar. Yirik variantlardan ekan, a? Yirik variantlardan ekan, akalar. Mana erinmasdan orqacha ko'rib turaverasizlar. Soni nechta bu yerda, Abrorbek? Soni 5 dona. Soni, akalar, 5 dona ekan bu yerda. Mana buni qaranglar. Akalar, hammasi xudo xohlasa haqiqiy yirik. Bular, Abrorbek, boqmay ekan, a bular, a? Bularni maza qilib, boqib, avgustda qo'chqorni qo'shib bolani olishaveradi. Bittasi qo'zi, Bitta mana bunisi. ha, yoshlari, qarang. Ikki tish, to'rt tish. Ha, ikki tish, to'rt tish. Ha, bittasi qo'zi, ikki tish, to'rt tish qolgani. Manasi ikki tish. Ha, bunisi, akalar, mana bu ikki tish ekan. Bo'ylari lekin 80 plyusda. Bo'ylari lekin 80 plyusda. 80 dan Abrorbek, 85 ham chiqsa kerak bular, mana bular. Kattalari 85 chiqadi. 85 ham chiqar ekan, akalar, mana buni qaranglar. Mana bunisi qo'zi ekan, mana oldida tumorlar ham bor ekan, egiz tumorlari bor ekan, akalar. Murodjon, Hov, narxini qarang, oltini pastga chiqarib beraman mana shular. Narxi oltin pastga Qayda chiqadi. bor mashina? Oltini pastga chiqarib beraman mana shular. 6 millionda, akalar, pastga chiqar ekan qo'ylar mana, akalar. Erinmay ko'rib tursalaring, xudo xohlasa buni bir ma'lumotini beramiz sizlarga, keyin narxiga o'tamiz. Yemishlari zo'r. Yemishlari zo'r. Garantiya beriladi. Доставка lari o'sha. Доставка lar o'sha. Bo'ylari, bo'y bastlarini aytdik. Bo'y 80 plyus. 80 plyus, lekin 80 dan, akalar, kam chiqmaydi. Mana bu bitta ikki tish ekan. Bu qo'yni qarang, uzunligini. Qo'y pisiyapti, lekin qo'y lekin juda chiroyli narsa ekan. Yuzlari nihoyatda zo'r. Цвет i ham zo'r. Mana bu ham yaxshi narsa ekan. Oldida egiz tumori ham bor ekan, Mana akalar. bolani ham ishqibozi ko'p. Mana, akalar, hammasi bir-biridan chiroyli. Yuzlari ham alohida ahamiyat berasizlar, yuzlari, oyoqlari mana bunaqa sustakan tuyoq, akalar, hammasini ekan. Zo'rlardan mana, akalar, xudo xohlasa. Abrorbek, bularni ko'p maqtamaylik. Buni narxlarini nima deymiz, Abrorbek? Narxini oltini pastga chiq. O'sha narigilar narxida ketaveradi bular ham. O'sha qo'zilarni narxida. 5 900 000. 900 dan. 5 million Bo'pti, 900. 50 50 ham bersin shundan. Shunda 5 million 850 ming so'm 5 bo'ladi. million 850 mingdan. Telefon qilishsa, xayrini ham qilib beraman. Telefon qilgan odamga 5 xayr million 800 dan kichkina qo'zni ham beryapti. Xayrini shu telefonda aytib keting, Abrorbek. Chiroyli qilib, chiroyli o'tib bering, Abrorbek. Telefon qilgan odamga yana o'zingiz o'tib berasiz. Chiroyli qilib o'tib beryapman hammasini. Qarang, bundan qo'ylar bergan yo'q lekin. Bitta chiroyli qilib o'tib bering, sizga yarashmaydi, Abrorbek. Bu telefon qilsa 5 million 800 dan olasan, доставка lari ham o'zimni bo'ynimga hammasi. Доставка lari ham ichida, akalar, 5 million 800 ming. 5 million 800 akalar, ketaverar ekan mana. Haqiqiy mana urg'ochini qidirganlarga mana tavsiya qilamiz, akalar, mana haqiqiy noyoblardan, zo'rlardan, orqa boshlari mana, orqa boshlari hammasiniki go'zal, nihoyatda chiroyli, akalar, mana. Bir qo'ra variant, akalar. Abrorbek, xudo xohlasa telefon qilishadi. Xayr sunnatiga yana bir nima o'tib berasiz. Bo'lsa ishlarini bitirib beraman. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Akalar, aloqada bo'laverasizlar, xudo xohlasa layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, akalar, xudo xohlasa. Mana shunaqa videolar chiqarib, akalar, xudo xohlasa charchamaymiz, akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Bizda endi keyingi partiya, akalar. Abrorbek, egizchimi bu? Yo'q, bu yakka-yakka. Yakka. Ikkita ona, ikkita bola. Ikkita ona, ikkita bola. Ona bola ishqibozlariga, ona bolalarda noyobidan ekan, akalar. Bolalari o'sha ajradi. Ajradi, ha, ajradi. Bolalari ham mana, akalar, onasini mana emib mana ajrab turibdi, o'zlaring ko'rib turasizlar. Qo'ylar, xudo xohlasa yaxshi qo'ylar, yoshlar. Ikkovi ham yosh, yosh. Ikkalasi ham yosh. Mana shu yosh bolani qo'yi. Shu bolani, ha? Ha, shu bolani qo'yi, Dehqonchiligi. Dehqonchilik. Dehqonchilik O'zimiz desa. sotib beramiz, xudo xohlasa obunachilarga. Obunachilar, erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, xudo xohlasa. Xo'p. Bularni bolalari nima ekan, Birorbek? Ikkalasi ham ko'paysa urg'ochi. Urg'ochi, o'zidan ko'payaveradi. Birinchi bolalari. Birinchi Mana bolalari. bunisi endi tish buzdi. Mana. Ikki tish ekan, a? Ha, endi tish buzdi. Bunisi hali tish buzgan ham yo'q. Hali tish buzgan ham yo'q, a? Tish buzgan ham yo'q. Hali tish buzgan ham yo'q. Qo'zi ekan. Onasi ham qo'zi, bolasi ham qo'zi ekan, a? Bolalarini qarang. Bolalari Zo'r ham. berdi ama bolalar. Bolalari ham ekan, chiroyli ekan. Hayit kuni tug'ilgan mana shu bittasi. Bittasi hayit kuni tug'ilgan, a? Bittasi ertaroq tug'ilgan, ana shu kattaroq. Kattaroq, sal ertaroq. Bunisi hayit kuni akalar tug'ilibdi mana. Hech qancha vaqt bo'lmabdi. Yaxshi, ishonchli. Mana ishonchlik. Gektarida. Yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan, chiroyli narsalar. Yaxshi variantdan ekan. Akalar, mana buni qulog'i mana shalpon quloq ekan. Mana bu qaranglar. Mana quyoshda to'g'rilangan simju variantlar. Mana bolasi oldida mana yemib turibdi mana. Xudo xohlasa. Buni tish buzmagan dedingiz, a? Tishi buzmagan hali. Bunisi tish buzmagan ekan akalar. Bunisi ikkicha ekan akalar. Xudo xohlasa. Qiziqqan aka ukalarimiz uchun. Maxsus. Mana orqasida akalar, mana orqa boshlarini ham bemalol ko'rishlari mumkin. Mana. Ona bola qo'yish ishqibozlariga tavsiya qilamiz. Zo'ridan mana akalar. Xudo xohlasa. Bolani ham simjun berdi ikkalasini. Mana. Quloqlari uzun, mana garbunuslari zo'r. Mana, Edilboyda bular. Edilboy, ha? Edilboy. Mana bu yerda jonivorda qo'chqor ham bor ekan mana. Mana shu hammasi bitta oila. Bitta oila hammasi. Ha, uchta boqilgan, xudo xohlasa 5 ta bo'ldi qo'ylar. Mana. Mana shular endi sotuvga chiqdi. Qo'chqor qo'shib qo'yilgan ekan. Mana shu qo'chqor ham qo'shib yurgan. qo'yilgan. Qo'chqorni ham hozir buni ham ushlab ko'rsatib beramiz. Xo'p, hammasi bitta oila, bitta qo'rada yurgan akalar mana. O'zlaring mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, mana shu qo'chqordan, mana shu urg'ochilardan mana o'zi ko'payib mana hozir qo'ylarning soni Qo'ylar 3 tadan qo'yaverdik, ha? Qo'ylar qo'yavering jonivorlarni. Qo'yaverdik. Mana. Yurish Haqiqiy. turishlarni ko'rasizlar. Hamma yog'i mana kelishgan. Mana hurmatli obunachilar, shu urg'ochilar ichida yurgan qo'chqor mana bunisi. Yoshlari ham bir xil. Yoshlari ham Ha, bu ham endi ekishga buzyapti ekan mana. Yektishga endi akalar buzyapti. O'sha urg'ochilar bilan birga yurgan. Shundan ko'paygan, Bir ha? partiya, ha, bundan ancha ko'paygan. Akalar. Dehqonchilikda shu ukamiz dehqonchiligi. Mana dehqonchilik akalar, mana shu qo'ylar shundan ko'paygan. Lekin akalar buni o'zini yakka olaman desalaring ham sotilaveradi. Ha, qo'chqorni o'zlaringiz zo'ri bo'lsa qo'shib ham olaverasizlar akalar mana. Qo'chqorda bir Qo'chqorni zo'rligi bu ham yaxshi. Разрез i ham akalar yaxshi akalar. Yemini yeb turgan. Разрез i до конца akalar. Keyinlik oyoqlari stakan tuyoq. Mana tepaga ko'rsatib qo'ydik. Yemini yeb turgan. Avval bularni bo'ybasi nima deymiz bular? Bo'ybasi 85 atrofi. 85 atrofi. Ha. Urg'ochilarchi bular? Urg'ochilar 80 плюс минус da. 80 плюс минус. Минус 75 плюс. Mana akalar, ularni yurish turishlari hammasi yaxshi. Xudo xohlasa, so'rasa takror video ham qilib berasizlar bo'ybasidan o'lchab. Takroriy video ham qilib berilaveradi. So'raganlarga bo'ybasidan o'lchab Ukamiz qo'ylari. takroriy video ham qilib berilaveradi. Abrobek, mana bunisi tish buzmagan dedingiz, a? Shuni Buzmagan. bitta ko'rsatib ketaylik shuni. Mana tish buzmagan. Hali tish kerishiga hali ancha bor ekan. O'zi ham qo'zi, bolasi ham qo'zi. O'zi ham qo'zi, bolasi ham qo'zi ekan akalar. Mana bu qaranglar. Mana shu 75 плюс. Haqiqiy Ular baqa. zo'rlaridan mana. Mana bolalari ham juda ajoyib. Bu qara Shirin bolalar. bolalar ekan, a, zo'r ekan, Abrobek. O'ta nozikkina. Ha, bolalari ham nihoyatda zo'r. Ikkalasi ham qo'zichoq. Kichkina. Ikkovi ham urg'ochi o'zidan ko'taveradi. Mana orqalari ham nihoyatda chiroyli mana. Buni Murodjon narxiga o'taveramiz, ha. Kunimiz ketyapti mana. Narxiga o'taveramiz. Ha. Mana shu ona bolalarni 8 milliondan bo'ladigan narxi. Bo'ldi ekan narxi, ha? Ikkalasini bir joyga olishsa, Aha. ozgina xayr qilib beramiz. Ozgina 8 milliondan olishsin. Qo'chqorni 6,5 millionga olishsin, bo'ladigan narxi. Qo'chqor 6,5 akalar bir qo'ra variant xudo xohlasa. Aloqa chiqaverasizlar xudo xohlasa. Narxlarini ona bolalarni 8 milliondan, ha, Qo'chqorimiz 6,5 ga ketaveradi. Qo'chqorimiz 6,5 ga ketaverar ekan. Yakka olaman deganlar ham aloqa chiqaverasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringda akalar Abrarbek bitirib beradilar. Akalar bizni kuzatishda davom etinglar. Bizda endi keyingi partiya, so'nggi partiya. Ular bizda endi so'nggi partiya, so'nggi partiyamizga qo'chqorlarda haqiqiy noyobidan shalpon quloqlardan akiblar Abrarbek erinmasdan oxirigacha ko'rib tursanglar, buni ham chiroyli qilib ma'lumotini beraveramiz. Abrarbek qo'y qo'shqani ham olib kelib qo'yibsiz, ikki dona. Qo'chqorni xudo xohlasa ikkita noyobidan olib kelib qo'ydim. Ikkovi ham shalpon qulog'i. Shalpon qulog'idan mana Mana qarang. qaranglar. Quloqlari Jonivorni qaranglar. Uchib ham ketadi qo'ymasang. Uchadi. O'sha mahkam ushlab olganimizda Murodjon. Quloqlari ham uzun ekan, quloq necha chiqar ekan taxminan? Quloqlar 20 плюс. Mana akalar quloqlari ham. Mana Qirg'iziston berkasi bilan turibdi mana. Yaqinroq oling mana. 0121. Qirg'izistonda birkasida. Mana O'zini olib tashalgan. Garbonasi juda chiroyli ekan, birodar. Garbonuslari zo'r. Xudo xohlasa, qo'yga ishlashlari ham zo'r. Qo'yga ishlashgan. Bo'ylari ham zo'r. Bo'ylari, To'nlari ham zo'r. bo'ylari nima To'ni ham deymiz? Zo'r. Bo'ylari. Bo'ylari 90 plus. Bo'ylari 90 plyusda. Akalar, bo'ylari 90 plyusda ekan. Abrabek, shuni bo'ylarini 90 qilib ko'raylik. 90 mayli. Borgandan keyin siz ham uyalib qolmaysiz. 90 ga olasiz. Bu material emas, 1-2 sentga Mayli, mayli. tortishgan. Mana akalar, Qulog'i oq yuz variantidan ikki qo'chqorlar bir-biridan Go'zal. chiroyli Mayli, mana qarang. akalar. Xudo xohlasa. Garbonusiga ahamiyat bering buni. Garbonasini Buni qancha? yuziga ahamiyat bering. Yuzlari oq quloq, oq tumshuq Shunaqasi. variantidan ekan. Tushlari Razrezlarini alohida. oling buni, oyoq kengliklarini. Tushlari nihoyatda chiroyli. Mana Mana. Oyoqlari, kengliklari Dumbalarini yaxshi. oling. Dumbasi mana razrezi ham dakansi ekan. Mana tepadan Narigi ham shunaqasi, oldin. nihoyatda chiroyli ekan. Tushlari ham zo'r. Oyoqlari ham mana bunaqa stakan tuyoq. Mana. Mana, orqasini bir ko'rsatib qo'yaylik. Mana orqalari ham mana razrezi bor. Oyoq kiyimlari ham juda go'zal, chiroyli. Bosh oyliklarni aytdikmi? Bosh oyliklarni ko'rsatib Mana, o'taylik. endi mana xudo xohlasa Buzyapti, ha? Buzyapti. Yosh ekan, Bunisi mana buz bo'ldi ana. Ha, bunisi Ana. buzibdi. Ikki tish ekan akalar. Ikki tishga buzdi. Shalpon quloq ekan mana. Mana, to'g'ridan ko'rsataylik shuni. Mana Rosa shalpon sportsmen holatda turibdi ikkalasi ham. Shalpon quloqlarga, ishqibozlarga tavsiya qilib qo'yamiz xudo xohlasa. Abrorbek, xudo xohlasa yebishda muammosi yo'q ular. Yemishda muammosi yo'q. Bemalol, Yemini yeb turgan. bemalol sinab olishaveradi. Bemalol sinab olishaveradi. Akalar, bemalol xudo xohlasa yebishda muammosi yo'q, sinab olar ekansizlar. Xo'p, qolgan ma'lumotlar Abrorbek telefon qilishadi. Telefon qilishsa yana nima qilib beraveramiz. Bo'ybastlarni o'lchab, o'zingiz metrlab video qilib berasiz. Xo'p, Abrorbek, buni narxiga o'tamiz. Bu narxi nima deymiz, Abrorbek? Ikkovini bir joyga olib 1000 dollardan desam bo'lmaydi. Ha, 1000 dollardan desam ham bo'lmaydi. 11 millionni olishsin. 11 millionmi? Ha, 11 so'mda chiqaraylik, 11 millionni olishsin. Abrorbek, 30 ta, 20 ta qo'yim bor, urg'ochilarim bor degan odamga Ikkalasini joyga olishsa, bir joyga olgan odam. ikkalasini olishsa, Ha. mayda juda emas. Ha. 1 million tushib beraman. 10 million 500 ming so'm oladi. Bo'ladigan narxi 10 million 500 mingdan ikkalasini olishsin, доставка sini shunday borganda xudo xohlasa puldan sanab berishaveradi. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Бесплатный. Akalar, xudo xohlasa доставка si ichida 10 million 500 ming so'mdan ikkovini bir joyga olgan odamga ketaverar ekan xudo xohlasa. Quloqlarini qarang. Quloqlari shalpon quloq, ikkovi ham. Shalponidan. Ikkovi ham haqiqiy noyobidan akalar. Akalar, qiziqqanlar aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa ishlaringizni bitirib berishadi. Akalar, bizda so'nggi partiya edi, ketkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lsa, hammancha rozi, Alloh baraka bersin. Mana shunaqa qo'ylarni men ham uyimda bo'lsin deganlar, akalar bittadan like bosib, qo'llab qo'yib Tashlab qo'yishsin. Shu. Bo'ldi. Obunachilarga nima deymiz, Abrorbek? Laykni bosib, kommentariy iliq fikrlarni bildirib ketsalar, mana qo'ydan mingtalab, 2000 talab bo'lib ketsin obunachilar. Joningiz Hammani sog'. qo'rasida. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, kelgusi videoda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lasizlar.